задавать эффект тишину, да, поймать. В принципе, бемоло утро Василия Буляда. Хамманарса расслаблена больше кери, ой, рис, колис, да? Давайте. Кози за юмин. Сделайте три раза глубокий вдох, выдох, учмарта. Музыканы баланками у нас. Калбезы маркезы кетшин. Маркезы да болин. Markazda turib, qalbingiz orqali chuqur nafas oling. Shoshmasdan havo chiqaring. Yana bir marta shoshmasdan nafas oling. Shoshmang. Qalbingizdan vdox, vydox. Endi qalbingizda bo'lib, qalbingizda joylashgan holda qalbingizdan orqa tomonga qarab yuring, xayolan. Ko'kragingizda kichkina bo'lib qolgandek xuddi. Ko'kragingizdan boshlab orqa tomonga 20-30 metr yuring. Ya'ni ko'kragingizga ro'baro kelsin. Yigirma o'ttiz metr nariga yuring. Orqaga. Qayting qalbingizga. Zinapoya bo'ylab pastga tushishni boshlang. Qalbingizdan, ko'kragingizdan zinapoya bo'ylab pastga tushishni boshlang. Va pastda shundoq xona bor. U xona kumush rangda va kumush rangli energiyaga to'la xona. O'sha xonaga kiring. Ahamiyat bering. Xonada 100% jimjitlik. Xonaga ovoz, tovush, hech narsa kirmaydi. Qalbingizdagi eng jimjit xona. Siz jimjitliksiz. Siz
Хочется заходить в джетлик. Оша хонага отиринда. Оша хонада ям қалбизга қайтинг. Оша хонадаги танис қалбига қайтсин. Я и есть тишина, Дубайтин. Сіз өзіңіз жімжітлейсіз. Сіз жімжітлейсіз. Агер сіз ойларыңыз, хайолларыңыз жалғытватқан болса, Хайолингиз, фикрингиз билан орқага қайтинг. Шу хонага. Ва хонага ташқаридан овоз эшитилмаётганини. Қалб жимжитлигидалиги сезинг. Талин, а здесь идем джетлики. Тамиз og'irlashishni boshlasin. Qalbi yengillashishni boshlasin. Butun tamiz bo'ylab jimjitlik energiyasi hukm sursin. Aqlis qalbiz bilan ulansin. Bir maromda ishlasin. Aqlis qalbiz ichiga kirib borsin. Har bir o'y, xayollaringiz, xohishlaringiz Туге борват кенна сезин.
рукам бізге қайты. Чуқур нафас алын. Выдох. Чуқур нафас алын. Выдох. Отлично. Қалбізге қайты.